uchrashuvda o'zbekiston aiyotining kimyo to'qimachilik va qishloq xo'jaligi sohalarida yirik investori va muhim texnologik hamkori bo'lgan ushbu kompaniya bilan o'zaro manfaatli sheriklikni yanada rivojlantirish masalalari ko'rib chiqildi ta'kidlash joizki indorama corporation tomonidan mamlakatimizda paxta tolasini yetishtirish va chuqur qayta ishlashga qaratilgan yirik investitsiya loyihalari amalga oshirildi qo'qon <pir> superfosfat zavodi modernizatsiya qilinmoqda davlatimiz rahbari singapurlik investorning o'zbekistonda yangi <language> loyihalarni amalga oshirish shu jumladan farg'ona azod quvvatlarini kengaytirish tarmoq korxonalarini xususiylashtirish to'qimachilik va qishloq xo'jaligida zamonaviy ishlab chiqarishlarni tashkil etish rejalarini qo'llab quvvatladi ushbu loyihalarni amalga oshirish natijasida kompaniyaning mamlakatimizga to'g'ridan to'g'ri investitsiyalari umumiy hajmi hozirgi 600 million dollardan 850 million dollargacha oshadi investitsiyaviy hamkorlik ustuvor loyihalarini ilgari surish bo'yicha yo'l xaritasini qabul qilish muhimligi qayd etildiavvalo o'zbekiston prezidentini mamlakatning taraqqiy etish suratlari o'sib borayotganligi bilan qutladim bunday ijobiy natijalar kuzatilayotgan jarayonda xususan to'qimachilik va yana boshqa turli jabhalarda indorama kompaniyasi ham faol ish olib borishni davom ettiradi shuningdek o'zbekistonda ishlab chiqarilgan mahsulotlarni dunyoning turli mintaqalariga eksport qilamiz bugungi kunda farg'ona vodiysida qishloq xo'jaligi sohasida yirik investitsion loyihalarni amalga oshirib muvaffaqiyatga erishmoqdamiz toshkent va qo'qonda ham investitsion loyihalar hayotga tatbiq etilishi rejalashtirilgan bizning kompaniya o'zbekistonda ko'p yillardan buyon faoliyat yuritmoqda keyingi yillarda yurtingizda xorijiy investorlar uchun bir qator qulaylik va imtiyozlar yaratildi konvertatsiya va shu kabi ko'plab yangiliklar mamlakatning investitsion jozibadorligini oshirdi investor sifatida bu bizni ham quvontirib barqaror va rivojlanib borayotgan yangi o'zbekiston bilan hamkorlik aloqalarini yanada kengaytirmoqdamiz